hakikaten uşa serialda oynayan kumush uşa katillik kurbanı bo'lgan kızın karakteriga aynan o'xshash. 22 yaşta bo'lgan, attigi 22 yaşta bo'lgan. Kızın onası hakikaten tashlab ketgan bo'lgan, orada juda ham katta bir bo'shliqlar bo'lgan, kız yolg'iz yashagan. Qanday bir qals rejalar tuzganki, ishonasizmi? Bolani yuragi shu darajada yomon bo'lib qolgan, lekin men qilmadim deb ayta olmagan. Har bir joyini ko'rganimizda o'sha ichki ishlar yigitlari ham chiqib aytdi, juda ham chiroyli bo'libdi, shoirlar. Serialdagi Timur ijobiy qahramondir, lekin meni ko'nglimda men haqiqiy o'sha Timurni asl basharasini ko'rgan odamman. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Men psixolog Shoira Isakovaman. O'sha biz har doim yaxshi ko'rib ko'radigan sevimli telekanali orqali berilgan Qadam serialini g'oya muallifiman. Avvalambor Baxtiyorjon Safarov, sizga mana shu serial uchun katta rahmat. Sababi men ochig'i bunaqangi bir muvaffaqiyat qozonadi deb o'ylamaganman va muxlislarni qalbidan chuqur joy oladi degan bir fikrdan yiroq edim. Haqiqatan ham o'zim ham har bitta seriyasini ko'rganimda bir boshqacha his qildim. Avvalambor bu serial bizga nima berdi? Bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak, har bitta serialning tagida inson taqdiri yotibdi. Uning hayoti, uning hayot tarzi, uning ushalmagan orzulari, armonlari va hokazolar. Baxtiyor mana shu serial orqali juda ham ko'p bo'lgan muammolarga yechim topishga o'rgatgan. Asosan o'sha oilada ona va qizlarning o'zaro munosabatlari, o'smirlik davridagi qizlar tarbiyasiga bir jiddiyroq yondashishlar, oiladagi ba'zi bir muammolarni o'zini paytida yechish, o'zini vaqtida shunga bir e'tibor qaratish va hokazolar. Aynan bu serialni Baxtiyorjon Safarov bir opa bir serial olmoqchiman, bir fikr bering deganida mana shu g'oya mani ichimda bor edi. Sababi bu voqea 2015-yil taxminan kuz oylarida edi. Kuz o'sha kech kuz oylarida bo'lib o'tgan bu qotillik jinoyati bo'yicha qo'ng'iroq qilishdi ichki ishlardan. Opa bitta qotillik jinoyati sodir etildi, lekin hech qanaqangi bir iz yo'q. Shunaqangi bir professional darajada bir qizni o'ldirishgan degan bir qo'ng'iroq bilan chiqishdi. Albatta, men bu sohada juda ham ko'p izlanish olib borganman. Aynan jinoyatchilikni, mana shu qotillik bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarni ochish o'zimga qiziq bo'lgan, chunki u yerda inson taqdiri, insonning hayoti, unga qilingan tahdidlar va hokazolar kelib chiqadi va ichki ishlarga bordim. Borganimdan keyin bu mana shu jarayonni bitta ham bir element qoldirmagan holatda o'rganganmiz. Sababi birinchidan o'sha guvohlar, qizning telefonidagi kimlar bilan gaplashgan, do'stlari, o'rtoqlari, dugonalari, sinfdoshlari, tanishlari va hokazolari o'rganilgan va qizning xarakteri. Haqiqatan ham o'sha serialda o'ynagan kumush o'sha qotillik qurboni bo'lgan qizning xarakteriga aynan o'xshash. Chunki o'sha vafot etgan qiz tabiatan bir xushchaqchaq, ochiq ko'ngil, hammaga ishonib ketaveradigan, ko'nglida zarracha ham bir g'ubori bo'lmagan, bir pokiza, bir samimiy inson bo'lgan. O'sha Timurga haqiqatan ham ko'ngil qo'ygan, yaxshi ko'rgan, unga o'sha bir nikohlanib turmush qurgan, lekin oila degan narsa bo'lmagan, to'y bo'lmagan, faqat o'sha shariy nikohda yashab ko'rishgan. Qizni onasi haqiqatan ham tashlab ketgan bo'lgan, orada juda ham katta bir bo'shliqlar bo'lgan, qiz yolg'iz yashagan, uni atrofida uni bir qo'llab-quvvatlaydigan insonlar kam bo'lgan, lekin o'zini o'zi xursand qilib, ko'nglini ko'tarib, kayfiyatini ko'tarib yurgan qiz bo'lgan. Va mana shu ish jarayonida kuzatganimiz o'sha Timur bundan juda ham ko'p pul olgan, mablag' olgan va uni o'zini o'sha shaxsiy ehtiyojlari uchun, qimori uchun, ko'chasi uchun, yeb-ichari uchun, uyini remonti uchun, mashina uchun ishlatgan. Ishlatgandan keyin qizning onasi kelyapti-da. Qani pul? Men berdim.
qaytarib ol. Yoki bo'lmasam to'y qil. Qachon to'y qilamiz desa, mana qilamiz 6 oydan keyin, 8 oydan keyin va hokazo. Mana shunaqa qilib cho'zib yuraman. Va kunlardan bir kun shu Timur o'zining o'rtog'i bilan reja tuzib, mana shu kumush deymiz, bu qizni o'ldirishni reja qilishdi. Lekin shunaqangi bir qaltis rejalar tuzganki, u yerda bironta bir qotillikni qo'l alomatlari yo'q. Qizni shunday boqib turib biz uni qanaqa qilib topdik, qanaqa qilib ishladik. Albatta ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda mana shu narsani har bittasini, har bitta shu qiz bilan suhbatda bo'lgan insonlarni taklif qildik, o'rgandik, ko'rdik, bildik va mana shu oxirgi nuqta Timurga borib taqaldi. Va bildikki, Timur o'zini o'rtog'i orqali mana shu jinoyatga qo'l urib, ya'ni o'zi yaxshi ko'rib, u yoki yaxshi ko'rib yashab yurgan insonidan qutulish uchun o'zini o'rtog'ini jalb qilgan bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha Timur va uning o'rtog'i 13 yillik qamoq jazosini o'tayapti. Bilasizmi, mana shu qizni aynan qotillik jarayonidagi rasmini ko'rsatganida va telefonidagi boshqa rasmlarni ko'rsatganda haqiqatdan ham bir yashashga bo'lgan ishtiyoqi baland, odamlarga ishonadigan, suyanadigan bir yomon qiz emas. Juda ham bir yaxshi obraz sifatida ko'rganman va 22 yoshda bo'lgan. Attigi 22 yoshda bo'lgan. O'sha paytda shu ishlash jarayonida mani ko'nglimdan o'tgan edi. Butun boshli bitta serial bo'lib ketgan ekan. Ey, bular voqealar bir-biriga ulanib ketgan, bir-biriga bog'langan degan bir fikr mani haqiqatdan ham ko'nglimdan o'tgan va onasi bilan o'sha qizning o'rtasida munosabat doim yomon bo'lgan. Chunki o'smir qizni yolg'iz tashlab qo'ygan va qiz o'z holicha, o'zi bilganicha o'zini hayot tarzi bilan yashagan. Lekin yomon yo'lga yurib ketgan qiz bo'lmagan aslida. Va o'sha haqiqatdan ham Timurga ishongan, yaxshi ko'rgan, onasini o'sha yiqqan, tergan pulini olib chiqib beravergan va o'sha yigit bu qizdan manfaatdor bo'lavergan. Buni serialni har bitta joyini ko'rganimizda o'sha ichki ishlari yigitlari ham chiqib aytdi, juda ham chiroyli bo'libdi, shoirga. Haqiqatdan ham o'shanda 2 oy, 2 yarim oydan ko'proqqa cho'zilgan bu jarayonni aynan ochib o'sha ishi prokuratura yoki o'sha sudga chiqishigacha 2 yarim oydan ko'proq vaqt ketgan. Men demoqchimanki, hayotda har bir inson avvalambor farzand tarbiyasiga juda ham e'tiborli bo'lishi kerak. Va ota-onasi bilan yaqin munosabatni o'rnata olishi kerak. Yaqin gaplasha olishi kerak. Dardlasha olishi kerak, sirlasha olishi kerak. Serialdagi Timur ijobiy qahramondir, lekin meni ko'nglimda men haqiqiy o'sha Timurni asl basharasini ko'rgan odamman va o'sha jinoyatni shunaqa bir nimasi bo'ladi, hali aybini iqror qilishingiz kerak, sen shuni qilgansan degan narsani aytish uchun o'sha kuch topa olganmizda. Mana shu qotillik jinoyati nima uchun sodir bo'ldi degan bir savol tug'iladi-da, uylansa bo'lardi-ku kumushga, nega uylanmadi? Nega uni o'ldirib yo'q qildi degan bir savol paydo bo'ladi. Bu yerda summa kattaroq bo'lgan, summa kichkina bo'lmagan va u summa o'sha kumushni onasi topgan pul, uni tillolarini bu o'sha Timur ko'chada o'rtoqlariga berib, qimorga yutqizib, bezorilik qilib, mana shunaqa qilib yurgan bo'ladi. Bundan tashqari uni atrofida o'sha ko'cha bolachalari to'planadi va ularni ham o'sha mehmon qilib, xullas mum pulni xarajat qilib yuboradi. Kumushni onasi chet eldan qaytgandan keyin to'y qilaylik bo'lmasam desa, to'y cho'zib yuraveradi. Mana 6 oydan keyin qilamiz, 8 oydan keyin qilamiz, akam uylansin, opam erga tegsin degan bahonalari bo'ladi Timur. Chunki uni o'zidan katta akasi va opasi bor edi va bu kichkina farzand bo'lgan oilada. Shundan keyin bu o'sha kumushni onasini haqiqatan ham jahli chiqadi, bir tomonlama hal qilaman buni, bo'ldi, yig'ishtirasan endi. Bu yigit bizani xona vayron qildi deydi va orada juda katta janjal ko'tariladi. Mablag' masalasida janjal ko'tariladi. Kumushni onasi aytadiki, "Mani pullarimni qaytarib bersin. Men unga beradigan qizim yo'q." deydi va hokazo. O'sha qotillik sodir etilgan kuni ham bu kumush Timur bilan gaplashmagan bo'ladi. Bir haftalarcha umuman gaplashmagan bo'ladi, aloqasi bo'lmaydi. Lekin buni kelib ketadigan vaqtini biladigan odamlar bo'ladi. O'sha bir vaqtda ishdan chiqadi va o'sha uygacha bo'lgan 200 metrlik masofa bu xilvat joy, odam yo'q joy hisoblanadi va
Maşinin garajları duradigan joy. Mana shu joydan o'tadigan bo'ladi. Buni o'tirish vaqtini bilishadi ko'pchilik. Aynan o'sha qotillik sodir etilgan kuni ham bu dugonasining oldida bo'ladi. Kechan lekin aytadiki, nimagadir meni bugun ko'nglim g'ash deydi dugonasi. Juda ham bir g'alati, ko'nglim g'ash. Nimagadir bir g'alati narsani sezayotganga o'xshayman. Ish qilib uyimizda janjal bo'lmasin-da, mayli endi berar Timur akam pulimizni. Bermasa yana birga bo'lar dedim. Orada Timur, sen boshqa bir yigitlar bilan yuryapsan deb kumushga tuhmatlar qiladi. Kumush o'zini oqlash uchun harakat qiladi, lekin afsuski oqlolmaydi. Sababi duxchaqchaq bo'lgandan keyin doim shunaqangi bir ishonchsizliklar paydo bo'ladi. Va o'sha kuni u dugonasini oldidan, sartarosh dugonasini oldidan chiqadi-da, uyiga qarab ketayotgan payt albatta dorixonaga kirib o'ziga nimadir oladi va shunda kuzatganmiz biz dorixonani kamerasini ko'rganimizda kechki soat 20:15 bo'lgan va o'sha 21:30 da qotillik jinoyati sodir etilgan. Qarang, bir oradagi 1 soati 10 minutlik ham bormagan vaqt, 40-50 minutlik balkim vaqtdir. Va o'sha kumush uyiga cham boradigan joyda bir 200 metr yo'lga bir piyoda kirib boriladi. Xilvat joy, ya'ni garajlar boshqalar turgan joy. Mana shu yerda uni kechasi o'ligini soat 12:30 oshganda topishadi. Tun yarmida topishadi. Bunda ham o'sha bir odam mashinasini garajga qo'yaman deb kelganda ko'rib qoladi. Va yana bitta narsa, o'sha ichki ishlarga xabar beradi. Undan oldin bir mashina qayrilayotgan paytda o'sha kimdir bu qizni ushlab turganini ko'radi-da, ha, sevishganlar ekanda deb kulib o'tib ketishadi. Vaholanki o'sha kechqurun shov-shuv bo'lgandan keyin o'sha birinchi ko'rgan yigitlar ham kelsa, haqiqatan ham qotillik bo'lgan bo'ladi. Bitta detalni aytib berishgan o'sha ko'rgan yigitlar mashinaning farasini o'sha tomonga qaratgan paytda, qayrilayotgan paytda bexos qaraganda yuzini bir yarim qismini ko'rgan bo'ladi. O'sha yarim qismini chizib bergan. Bizga mana bunaqa ko'rinishdagi bo'yi taxminan mana bunaqangi edi degan bir ko'rinish chizib bergan. Juda ham qiyin. Sababi qotillik jinoyati shunaqa sodir etilgan. Endi men buni aytib o'tirmayman, sababi bu ham bir sir hisoblanadi. Xullas, mana shunaqangi jinoyat bo'lgan. Endi Timur bilan uchrashishimizdan oldin biz juda ko'p rejalashtirdik. Sababi juda ham ko'p o'sha telefondagi dugonalari, o'rtoqlari, uni taniydigan, uni biladigan odamlar bilan gaplashdik. O'sha bitta dona opasi bilan gaplashdik. Opasining kichkinagina o'g'ilchasi bordi. Ko'p ma'lumotlarni o'g'ilchadan olganmiz. Opa bilan ham singil o'rtasida munosabatlar yaxshi bo'lmagan. Ona bilan mutlaqo aloqasi uzilmagan. Endi onani aytishicha umuman gapga kirmaydigan qiz darajasigacha borgan, lekin mening nazarimda unaqa emas. Endi ishlash jarayonimiz oddiy kechgan. To'g'ri, nima deydi, bir iz topolmasang, qo'l izi, boshqa narsa topolmasang, jinoyatni ochish ancha qiyin bo'ladi. Lekin psixolog baribir o'zini o'sha metodlari bor-da, endi har xil ishlash uslublariga ega bo'lganligimiz uchun oddiy elementar diagnostikada biz uni o'sha qotillikni tashkil etgan odam ekanligini topganmiz. Va bitta o'sha oddiy elementar rasmlarni olib oldiga qo'yib, ketma-ket qo'yayotgan paytimizda aynan kumushni o'sha o'lib yotgan holatidagi rasmini ko'rsatganimizda bolaning ahvolini tasavvur eta olmaysiz. Shu darajada shokka tushib qoldi, shu darajada qo'rqib ketdi. Aytdiki, "Men yordam beraman. Buni kim o'ldirganini men bilaman" degan bir gapni gapirdi. Shu yerda men bitta narsani aytdimki, "Bilasiz siz. Chunki siz qilmagansiz, lekin buni boshida siz turibsiz. Lekin bitta narsa bor. Siz o'sha yollagan odam podvalda turib hammasini aytib berdi. Bu gaplar endi siz xohlaysizmi, yo'qmi, gapirishga majbursiz" degandan keyin shunaqa tishilq etib o'sha joyiga o'tirdi. Undan keyin men o'zim vazifamni yakunladim, marhamat ishlashingiz mumkin deb o'sha ichki ishlardan chiqib ketdim. Bilasizmi, bu voqea menda juda ham bir chuqur iz qoldirganda qalbimda jarohat sifatida. Sababi yosh qiz, yashashni istaydigan qiz, aldandi, ishondi, sevdim deb ishondi va uni sevgisi, muhabbati oyoq osti qilindi. Bunaqa voqealar hayotda juda ko'p. Aynan o'sha qotillik jinoyatlarini ochish bilan mana bir necha yildan buyon shug'ullanayotgan bo'lsam, har bitta jinoyatni tagida
albatta bitta haqiqat turadi va bitta voqelik turadi. O'zidan o'zi bu narsalar kelib chiqmaydi. Xullas kalam bizning Timurimiz mana shunaqangi salbiy qahramon edi. Lekin bitta narsa bor-da, o'sha Timurni o'sha paytdagi holati, o'sha paytdagi achinish, afsuslanish, noto'g'ri qilgani hali ham meni ko'zim oldida turadi. Chunki shu darajada bir tupikka kirib qolganda, boshi bir ko'chaga kirib qolgan bo'ladi. Endi bu yerda o'sha qimor o'ynagani, birovlarga bergan, uydagilariga bergan, uydagilardan pul talab qilib ola olmaydi. Orasida adashmasam, akasini uylantirishgan, nimadir bo'lgan, pul xarajat qilib ketilavurilgan va orqaga qaytimi bo'lmaganligi uchun ham unda bir shunaqa afsuslanish kuzatganman. Yana bitta savol berganman de. Shuncha ishni qilsan, uka, uylanib qo'ya qolsang baxtli bo'lsang bo'lardi-ku degan savolni berganmanda va bu savolim shunaqangi bir chuqur xursinish bilan afsuslanish bilan birga bolani ichida qolib ketdi. Mana shu serialni ko'rgan odamlar, o'sha qotillik jinoyatini biladigan odamlar aytdiki, haqiqatan ham juda ham bir dolzarb mavzu. Sayoq yursang tayoq yeysan deymiz, lekin baribir mana shu o'g'il bola tarbiyasimi, qiz bola tarbiyasimi ota-ona baribir nazoratni kuchaytirishi kerak bo'ladi. Serial haqiqatan ham dolzarb muammolarni ko'targan, uni yechimlarini bergan, lekin ming afsuski bizning kumushimizning hayoti mana shunaqangi fojia bilan yakunlangan. Demak, har bir inson hayotda o'zini belgilagan yo'lidan chalg'imasligi kerak. Ko'pam boylikka ruju qo'yib, farzand tarbiyasini ikkinchi darajaga qo'ymasligimiz kerak. Bugun eng muhimi ota-onalarni farzand tarbiyasidagi bo'shliqlarni to'ldirish. Ularga kerakli bo'lgan mehrni, e'tiborni o'zini paytida berish va o'zini o'sha muammolarini birgalikda yechish bo'lsagina ijobiy natijalar bo'ladi. Va men Xudo xolasa Baxtiyor Safarov bilan yana bir juda ham ajoyib g'oyani rejalashtiryapmiz. Albatta, kichik tanaffusdan keyin bu g'oyalarimiz ham amalga oshadi. Men o'ylaymanki, Qadam seriali sizning eng unutilmas serialingizga aylanib qoldi va yuragingizdan chuqur joy oldi va men o'sha serial ijodkorlariga, Baxtiyorjonga, Amiraxon Rashidovaga va serialni o'sha chiroyli qilib, oddiy, sodda, tushunarli va hayotiy qilib xalqqa yetkazgan ijodiy jamoaga o'zimni cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Barcha savollaringiz bo'lsa, marhamat keyin murojaat qilishingiz mumkin. Men Zehra Shoira Isakova barchangizga mehr va muhabbat